O'zingni sev, o'zgani qo'y deganlarida o'zim uchun nima oldim? Bilasizlar, yaqinda ichgandim kollagen, go'zallik kollagenini ichganim. U розовый edi kollagenimiz. Bunimiz, kollagenimiz ko'k rangda, magnezium kollagen, ya'ni sizga miyangizga dam beradigan va bu kollagen yoshartiruvchi, organizmni ichkaridan yoshartiradi. Ko'pchilik aytadi: "Voy, krem oldim, ishlatdim, yuzimda dog'im ketmadi, mayda ajillarim ketmadi, ozayotgandim, osilib ozyapman." Mana sizlarga ming dardga davo. Nimaga koreys xalqi yuzlari tiniq, oppoq bo'ladi? Ular birinchi kollagen ichib yurgan odamlar. Ular, bizlarda endi endi kollagenlar ichilyaptiku, Koreya xalqi oldindan kollagen ichib yurishgan. O'shaning uchun ularda terilari такой tarang, chiroyli. Voy, koreyslar yuzi zo'r ekan. Mana sizlarga siri: kollagen mazza qilib ichinglar. Ham bu miyaga dam beruvchi, miyani yaxshi ishini, faoliyatini, qon aylantirishlarni yaxshilab beruvchi magnezium kollageni. Вкус i лимоновый, 30 porsiya bo'ladi. Qoshini solib ichib olasiz, maza qilib qaraysiz, yosh, go'zal bo'lib yuribsiz. Magnezium kollagenlari.